Ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarga har tomonlama ko'maklashish. Mazkur yo'nalishda davlatimiz rahbarining aholining kam ta'minlangan qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori va unda belgilangan vazifalar ijrosi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Muxbirimiz O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining amaliy ishlari misolida mavzuni davom ettiradi. Pop tumanidagi vodiy mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Zamira Majidova boquvchisini yo'qotgan, ikki nafar farzandi bilan hali qurilishi tugallanmagan ikki xonali uyda qolib ketishgan edi. Kam ta'minlangan oilaligidan oddiy suvoqqa ham qurblari yetmagan va prezidentimizning yuqoridagi qarori ijrosi mazkur xonadonni ham og'ir holatdan olib chiqdi. Davlat tomonidan ajratilgan mablag' hisobiga turar joylarini to'liq ta'mirlab berdilar va bugun qo'ni-qo'shnilardek zamonaviy ahvolda yashayapti. Mana shu uyda panel, pollar yo'q edi, tuproqda yashardi. Rahmat shunchalik g'amxo'rlik qilib, to'la remont qilib berishdi. Ikkita farzandi bor, bittasi yurak kasalligi bilan tug'ilgan edi. Ularni ham davolash uchun pul o'tkazdilar. Bugun emas, o'tgan 2017-yilda kasaba uyushmalari federatsiyasi mutasaddilari uyma-uy yurib, Namangan viloyatining barcha mahallalaridagi 22,5 mingga yaqin kam ta'minlangan oilalar holdan xabar oldilar. 120 ta oilaning uylari davlat hisobidan ta'mirlab berildi va ushbu maqsadlar uchun 1 milliard 200 million so'm yo'naltirildi. Popning Ultarma mahallasidagi Xoldoriflar oilasi ham ana shunday mehridan, muruvvatdan bahramand bo'ldilar. Prezidentimiz tashabbusi bilan Namanganlik 68 nafar kam ta'minlangan bemor fuqarolarga qariyb 200 million so'mlik dori-darmon vositalari bepul olib berildi. Tibbiy amaliyotlar uchun xarajatlar to'liq qoplandi. 19 yoshli kollej o'quvchisi Zeboxon G'oziyeva ham kardiologiya markazida davolangach sog'lig'i ijobiy tomonga o'zgardi. Ko'p yillar davomida davolanib, moddiy tomonidan qiynalganligi sababli prezidentimizning qarorlariga binoan kam ta'minlangan oilalarga ajratilgan moddiy yordam tomonidan viloyat kardiologiya markazida davolanib keldilar. Yana bir muhim jihat, viloyatdagi 1332 ta kam ta'minlangan oilalarga 673 million so'mlik maishiy texnika jihozlari, 399 ta xonadonga esa zamonaviy gaz plitalari va to'ldirilgan balonlar yetkazib berildi. 1212 ta oila 6 milliard 359 million so'mlik imtiyozli kreditlar bilan ta'minlandi. Ana shunday g'amxo'rliklar va imkoniyatlar samarasi bo'yicha 2018-yilning 1-yanvar holatiga viloyatdagi 5201 oila kam ta'minlanganlar ro'yxatdan chiqarildi. Biz 7 million kreditni oldik, 4% unga ikkita mol oldik, qo'ylarni oldik, qo'ylarimiz qo'zilashni boshladi. Bularni ko'paytirib, to'ylarda qilamiz. Bolalarga uylarda qilamiz. Kuni kecha Pop tumanining Yangiobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi Ahmadjon Mamatovlar xonadonini ham ta'mirlashni boshladilar. Oila kam ta'minlangan, Ahmadjonning turmush o'rtog'i Sayyora va 1,5 yoshli o'g'li ham bemor. 2016-yilda qurilishi boshlangan mo'jaz uyning remonti esa qolib ketgan edi. Endi ular ham ijtimoiy himoyaga olindilar va viloyat bo'yicha tahlil etsak, prezidentimizning yuqoridagi qarori ijrosiga muvofiq yo'naltiriladigan mablag'lar miqdori 2018-yilda 2017-yilga nisbatan bir necha barobar ortadi. Har bir tumanda 25-tadan kam ta'minlangan oila uylarini ta'mirlash, 5-ta oilaga yangi uylarni qurib berish oldimizda vazifa bo'lib turibdi. Bundan tashqari, har bir tumanda 70-tadan jami 840-ta kam ta'minlangan oilalarga maishiy texnika jihozlari yetkazib beriladi. Bunday xayrli va ezgu maqsadlar odamlarning ertaga emas, bugun yaxshi yashashlarini ta'minlashga qaratilgan. Inson manfaatlari esa oliy qadriyat.